71 dan bo'lsa beraman, do'st. 71 dan. 71 dan. Dastlabkini ham qilib beraman. Dastlabkasi qilib berasan o'zi. Samarqandgacha. Yo, bitta meni obunachilarimga. Agar seni obunachilaringdan ko'rib kel. Sog'liq badan Qum qo'ysa o'lmaydi mana. Biqdan ekan akalar, mana aloqachi aka. 90. 90 olishadi. Ha, olishi olsin. Quyuq suvi nechiga olishadi endi? Quyuq suvi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli Abdulaziz Uz YouTube kanalining ashaddiy obunachilar. Hurmatli obunachilar, mana xudo xohlasa biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman shu Oltin Saroy qishlog'ida suvda o'rtog'imiz qo'y fermasiga kelib, bugunga mana shu qo'yxonaga 300 bosh yangi paytda qo'zi qo'chqorlarimiz yetib ketdi. Suvda bormi? Assalomu alaykum do'st. Tuzuksan, mazang yaxshimi? Rahmat. Xudo xohlasa bugun necha partiya chiqadi endi? Bugun bir partiya chiqadi mana so'liq bor. Bir partiya. Yana bor. Xudo xohlasa bular hammasi so'liq. Hammasi so'liq bor. Bo'g'ozi ham bor. Videoni boshidan bittadan like deb bosib ketsalar, xudo xohlasa hamma ma'lumotni mana shu bitta videoda chiroyli qilib kelishtirib beramiz. U malades. Mana oshna qo'zg'on qara. So'liq. Sog'liq badan Qum qo'ysa o'lmaydi mana. Biqdan ekan akalar, mana aloqachi chiroyli qilib bunaqasi soni 19 dona. Manzilda yetib o'tib ketdik. Mana xudo xohlasa hammasi ikkita 4 tushyaptimi? 2 4 yo'q. Mashalloh. Sekin sekin. So'liq mana zotqa boqaman deganlarga. Xudo xohlasa bo'y basi necha chiqadi shunga? 90. 90 olishadi. Ha, olishi olsin. Quyuq suvi nechiga olishadi endi? Quyuq suvi. Nechaga berasan bo'yini quyuq suyuqqa? 71 dan bo'lsa beraman. Bo'yini. Bo'yinimi? 85 ga olish olsin. 85 ga olishaveradi. Narxi chiroyli qilib sutaga qilib berish bitta hammasini. 71 dan bo'lsa beraman, do'st. 71 dan. 71 dan. Dastlabkini ham qilib beraman. Dastlabkasi qilib berasan o'zi. Samarqandgacha. Yo, bitta meni obunachilarimga. Agar seni obunachilaringdan ko'rib kelyapsiz, 7 milliondan beraman. 7 million so'm. Mana akalar, 7 million so'mdan chiroyli qilib telefon qilsang yana xayriga bemalol telefon qilsalar ishi bitadi. Bitta oyinga kelishamiz. Kelishamiz. Telefon qilaverasiz, xudo xohlasa birinchi partiya sovuqlarimiz, ikkinchi partiya qanaqa qilardi endi? Qo'chqorlar qo'yib beramiz. Xudo xohlasa like bosib kuzatib turaveradi. Obunachilar bilan xudo xohlasa ikkinchi partiyaga qo'chqorlarimiz yana Ha, qo'chqor. Qo'chqorlar haqiqiy beli baquvvat, oyoq qo'li uzunidan kelibdi. Quloq boshlari ham haqiqiy tikka, dumbalari ham bajraslar ham kelishgan, xudo xohlasa hammasi kashtan qo'zi qo'chqorlar ekan. Kashtan. Soni nechta dedik? 20 ta beradi. 20 dona. Bo'y basari 85. 85 ga olishaveradi. Hammasi ular tish buzmagan hali. Shak o'tyapti oldi. O'tyapti, oldi o'tyapti. Ikki uchtasi yordi. Xudo xohlasa keligi ustiga kelib ko'rsangiz baribir telefonda qanaqa ko'rinadi bilmadim, lekin ustiga kelib ko'rsangiz qo'zlar xudo xohlasa bo'lakcha qo'zlar. Xo'p, bularda endi yosh oilalarni aytdik. 8 oylik. 8 oylik oshaveradi. Ha, 8 oylik olishaveradi. Narxini qanaqa qilib berasan bularni? 5,5 dan beraman. 5,5 dan. Ha. Tushib ber 5,5 million so'm. Agar seni obunachilaringdan kelishsa 54 dan beraman. Bitta obunachimiz olib qo'ysa. 54 dan beraman, do'st. Hammasini olsa, Donaldga kelishamiz. Qo'yim ko'p ekan, hayridan o'tib berasan. Xayrini o'tib beraman. Mana akalar, 5 million 400 ming so'mdan xudo xohlasa telefon qiling, aloqaga chiqing. Xudo xohlasa Telegram, WhatsAppdan bitta olamiz, akalarimizga qanaqa bo'ladi endi? Uloqqa ham beramiz, do'st. Ular ham ko'ramiz. Ha. 100 ming 50 ming so'm xudo xohlasa kelishilgan holda chiroyli qilib chiqarib beradilar. Dastlabkilarimiz qanaqa bo'ladi endi? Samarqandgacha ketaveradi. Ketaveradi. Kelish bo'lsa O'zbekiston bo'ylab. Ha, O'zbekiston bo'ylab. Mana akalar, xudo xohlasa qo'zlarimiz uyaltirib qo'ymaydigan darajada hammasi kelishgan chiroyli sifatli qo'zi qo'chqorlar. Aloqaga chiqing, kanalimizga obuna bo'lib turasizlar. Arzonlardan tabu qo'yiladi. Akam so'zlar boqib yurgan ekanlar. Aloqaga chiqaverasizlar, kanalga obuna bo'lib, bizdan like tugmachasini bosib qo'ysalar, shunaqa arzonlardan do'stlar uzatib kelaveradilar.